assalomu alaykum qadrbaland qadrdonlarimim sog' salomatmisizlar farg'ona shahar asl uy joy savdo do'stlar taklif qiladi bugungi manzilimiz do'stlar farg'ona shahar jomi mashiti yaqinida joylashgan mahalla ichida ikkiyu to'qqiz do'stlar 3 xona uy bor kirib yashaydigan kosmetik remont ichida jihozlari narsalari qoladigan qo'l uyimiz sotuvga chiqyapti shuni bir qator obzorini qilgan Sergey azizbek yetib keldi Uyimizni birgalikda pлaниrровкаlarni ko'rib otamiz Do'stlar, videolrimzi xato va nuqsnarni oldindan uzur so'raymz videolaimiz yoqyotgan bo'lsa, podpisatsiya va likeni bosib podelitsiya bosib ushbu uyimizni do'stlar tarqatib yuboramiz imkon qadar shunday biz ozgina kichkinagina äh, kichinaginamehntimizni qadrlagan bo'lasilr sizlar bilan sergap azizbeyman kimgadir ushbu uy qiziq o'lsa ekraningizdaigi raqamlarga bog'lanib ushbu uyni xarid qilishlaring mumkin uyimizni bir qator ko'rsatib tushuntirib imkon qadar aytib o'tishga harakat qilaman do'stlar hop <coughs> kirganimizda uzr ming bor ozgina chang ekan kirganimizda o'ng qo'l tomonda hovlimiz do'stlar bitta so'rimiz bor o'tirib bemalol salqinda va oshxona xona xona ichkarida va darvozaxonamiz bor bemalol bitta mashina sig'adi uyda gaz suv svet yaxshi do'stlar qudug'imiz ham bor ekan bir qator hovlini tushuntirib o'tamiza keyin uyimiz ichlariga kirib uyimiz ichlarini bir qator ko'rsatib o'taman mana ko'rib turibsiz ichimlik suvimiz bor qudug'imiz bor va uyimizni mana ko'rinishi ixcham kichkina hovli so'ragan insonlar uchun shu uyni taklif qilib qolaman do'stlar buni kanalizatsiya ko'chamiz boshida bo ekan lekin o'zlarig uchun alohida bitta manashu yerda ana kanalizatsiya qilgan ekan hech qachon to'lmas ekan do'stlar bu yerda mana bu uy emas do'stlar bu kladoвka ekan buni ham bir qator ko'rsatib o'taveraylik keyin qolganini ko'rsatib tushuntirib o'taman mana bitta hojatxona va molxonaga joy bor ekan ko'rib turibsiz ixcham uy so'ragan insonlarga shu uyni taklif qilib qolaman snos yo'q uyimizda kadastr hujjatlari bor kimgadir zarur bo'lsa qiziq bo'lsa shu uy bemalol xarid qilishlari mumkin do'stlar sizlar bilan sergak aziz beyman videolarimizni xato va nuqsonlardan oldindan uzr so'raymiz Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, podpisatsiya va likeni bosib поделиться bosib do'stlarimizga tarqatamiz xo'p do'stlar ushbu sormiz qolar ekan bu yerda romlarimiz пolniy tashqari ichkarilarimiz akfadan do'stlar mana ko'rib turibsiz a kirarekanmiz bukirganimizda bitta mehmonxonamiz bor edi kirish qismimiz supalik ekan do'stlar stenkalarimiz qoladi ko'rpa to'shakh chiqib ketar ekan do'stlar bu yerda bitta mana kirganimizda sanuzel hojatxona mana shu yerda unitazi qishda yorilib ketgan ekan tagi pol va yana bir narsani aytib o'tib ketishim kerakki uyimiz 100% pishig'ishda qurilgan ekan do'stlar bemalol xarid qilishlaring mumkin mana va oshxonamizni o'zidan bitta tashqariga xotimiz ham bor ekan bemalol chiqsangiz ham bo'ladi bu tomondan ham chiqsangiz bo'lar ekan do'stlar atoaz bor tagi pol uyimiz yuz foiz pishirishda qurilganligini aytib o'tdim romlarimiz полныy akfadan do'stlar mana ko'rib turibsiz a va ichkariga kiramiz ichkariga kirganimizda bitta xona bular qoladi hammasi ushbu krovat chiqib ketar ekan do'stlar televizorimiz qoladi konditsionerimiz qoladi mana bu bitta xona va ichkarida yana bitta xonamiz buni ham svetlarni yoqamiz svet o'chib qolibdi bu yerda bitta kattagina zalimiz do'stlar ming bor uzr so'rayman ha. videolarimizni xato va nuqsonlardan sababi sveti yo'q ekan u xonani lekin bitta kattagina mehmonxona to'g'rirog'i bemalol uni ham ichida ginomlarimiz bor ko'rinishi shu ko'rinishda kimgadir qiziq bo'lsa bemalol ekraningizdagigi raqamlarga bog'lanib shuyda xarid qilishlari mumkin manzillarna yana bir qator tushuntirib o'taman farg'ona shahar jomiy machiti yaqinida joylashgan do'stlar ikkiyu to'qqiz sotixli uch xonali uyimiz sotuvga chiqyapti mol xonasi bor do'stlar hojatxonasi ikkitadan ekan kimgadir zarar bo'lsa bemalol xarid qilishlaring mumkin sizlar bilan sergap az bema videolrimizi xao va nuqsonlardan oldindan odan uzur o'raymiz vidolimiz bo'lsa ols va laikni idirmaymiz ymizi nari keladigan bo'lsag do'stlar yimizni narxini uy egalaritomonidan o'ttiz besh ming aqsh dollari baho aytilyapti kami bor kelishiladi savdolashishga imkon bor kimgadir qiziq bo'lsa bemalol xarid qilishlaring mumkin sizlar bilan sergap aziz beman videolarimizni xato va nuqsonlardan oldindan uzr so'raymiz keyingi yangi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar o'zlaringni ehtiyot qilinglar do'stlar xayr omon bo'linglar keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar xayr o'zlaringni ehtiyot qilinglar